Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Xudo xohlasa, yana ajoyib aksiya qo'yib beramiz. 1 million 500 so'mdan уголок divan, yana ustarsiz variant. Размер i 190 160. Tovarlar мощный, ajoyib sandiqli divan. Ustlari bilan bo'ladigan bo'lsa, 1 million 800 so'm. 1 million 800 so'm. Xazaris, Bag'ot, bu kichkina vajimizni Xazaris, Bag'otga бесплатный olib borib beriladi. Keyin yana уголок divanimiz 230 330 variant. Карочный tovarda, tovarlari мощный, o'tiradani pampers, пружин, sifati ajoyib. Xudo xohlasa, ustasi narxini aytadigan bo'lsam, 3 million 700 so'm. Agarda ustlari har xilisidan bor, kelishib olib borib beraveramiz. Naqshli ustalarimiz bor, oddiy ustalarimiz bor, har xil akvariumli ustalar desangiz, akvariumli ustalar qo'yib beramiz. Ichkidan desangiz, xudo xohlasa, kelishib olib borib beramiz. Ustasi narxi 3 million 700. Keyin nima bor? Shu bir rangimiz ham shu 230 330, 3 million 700 so'm ustasi narxi. Ajoyib bom pampers, пружина. Keyin yana sandiqli divanimizga keladigan bo'lsak, bu sandiqli divanimiz ham 190 160, ustasi narxi 1 million 500 so'm. Keyin yana ustlari shunday oddiy bo'ladi. Yana bom 160 190, 1 million 800 so'm. Shuni olib borib beramiz, xudo xohlasa. Hazaris, Bag'ot, Muhammadali ishqilib, yaqinroq kellara shu bahoni ichida olib borib beramiz. Uzoqroq yer bo'lsa, kelishib olib borib beraveramiz. Keyin кухонный larga keladigan bo'lsak, кухонный larimiz, bu кухонный miz 2,5 metr. En ham 2,5 metr, balandligi ham 2,5 metr. Bahosi 5,5 million so'm. Российский laminatdan ishlanib turibdi. Мокрый bilan oq kombinatsiya etib ishlanib turibdi. Xudo xohlasa, bemalol telefon qilaverasizlar, ajoyib etib установка etib beramiz. Xudo xohlasa, yasash kerak bo'ladigan bo'lsa, har xil variantda ajoyib etib ishlab beramiz. Kimani ichkindan kerak bo'ladigan bo'lsa. Ila bu кухонный ga keladigan bo'lsak, bu кухонный miz мокрый bilan taxta цвет kombinatsiya etib ishlanib turibdi. Российский laminatdan. Keyin stollarga keladigan bo'lsak, stollar 4 santilik stol, мойка sini xohlagan qilib qo'yib beraveramiz. Xohlasangiz chap tarafini, xohlasangiz o'ng tarafini, xudo xohlasa, olib borib установка etib beramiz. Размер i 3,5 metr, balandligi 2,5 metr. Bahosi 7,5 million so'm. 7,5 million so'm ichida установка etib beramiz, xudo xohlasa. Ajoyib. Keyin ina bu кухонный miz 3 metr, balandligi 2,5 metr. Bu ham shu gap. Xohlasangiz chap tarafini, xohlasangiz o'ng tarafini мойка ni qo'yib, ajoyib etib установка etib beramiz. Alyumin цвет akryl bilan oq мрамор, qora мрамор kombinatsiya bo'lib turibdi. Yuzda ajoyib etib установка etib beramiz. Bahosini aytadigan bo'lsak, bahosi 6,5 million so'm. Keyin yana bu buyon tarafdagi кухонный lar aytadigan bo'lsak, buyon tarafdagi кухонный larimiz 270, мойка si ichida мокрый akril bilan oq akril kombinatsiya etib ishlanib turibdi. Imberni gaz qo'yaverasiz, дымоход. Imberni gaz tiyina микроволновка turadi. Ajoyib. Размер i 270, balandligi 2,5. Bahosini aytadigan bo'lsak, bahosi 6,5 million so'm. Yurtdoshlar, ulgurib qolinglar. Мойка si, hamma narsasi, установка si shuning ichida, законный narx bo'lib turibdi. Keyin ya bu кухонный miz ham 3,5 metr. Мокрый akril bilan мрамор akril kombinatsiya etib ishlanib turibdi. Stollar 4 santilik stol. Ya bu taxtacha turganining sababi devorlar urmay qo'yibmiz. Shu стойка bo'lib turibdi. Uyingizda, xudo xohlasa, mini taxtacha bo'lmaydi. Ajoyib etib установка etib beramiz. Bahosi 7,5 million so'm. Mo'kasi ichida bo'ladi, xudo xohlasa. Keyin 270likdan yana birisi bor, endi 270likdan yana birisi bor. Endi kimga nechik kerak bo'ladigan bo'lsa, xohlagan rangida ishlab beraveramiz. Oson. Yana bu kuxonimiz мокрый bilan oq akril ishlanib turibdi. Endi funksiyali mo'kasi ham turibdi. Xohlasa, buni ham kelishib установка atib beramiz. Buni razmeri yodimdan chiqib ketdi to'g'risi. Keyin yana bu ugolok divanimiz 3,5 2,5. Bahosini aytadigan bo'lsam, hurmatli do'stlar, 5 million so'm. Milliy narx ichida to'g'rilmasangiz, ustarsiz narxi 5 million so'm. Ustlari bilan bo'ladigan bo'lsa, misol oddiy ustlar bor, naqshli ustlar bor, har xil ustlar bor. Shunga qarab bahosini kelishib olib borib beraveramiz. Sidinasi 60 santimetr, sifatına gap yo'q, xudo xohlasa. Kime uchun mebellar kerak bo'ladigan bo'lsa, kuxoniy mebel, ugolok divan, kafe bar, hammasidan ishlab beramiz kelishib. Esa sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yoqqan bo'lsa like bosib, kanalga obuna bo'lib, do'stlaringizga jo'natib qo'yinglar. Xudo xohlasa, bundan ham iloji boricha arzonroq etib, kelishib olib borib beraveramiz. Telefon qilasizlar. Nomerlarimiz 99 021 38 32. Esa hammangizga rahmat, sog' bo'linglar.